bu suhbat ikki oy oldin afg'onistondagi Amr bil ma'ruf muhtasibinlariga qanaqa yo'l yuruqlarni topish husida Taliban tomonidan irioya qilingan qonun asosida bo'lgan va unda esa qanaqa odamlar tashqarida ayniqsa ayollar harakat qilishlari masalasi bas qilingan edi eng ziddiyatli masalalardan biri bu ayollar ko'chaga chiqib ularning seslari avrat va baland bo'lmasligi haqida aytilgan edi keling mana endi mavlaviy muhammad faqir muhammadiy janoblari bu haqida afiz ma'ruf bilan suhbatda mana shunday degan ayollar o'z oralarida yig'ilganlarida nit so'zlasha oladi qur'on tilovat qilishlari mumkin yoki nat o'qishlari mumkin ayol yig'inlarida ular bunday faoliyatlarga hissa qo'shishlari mumkin lekin bu farmon erkak va ayollar aralash bo'lgan yig'inlarni nazarga olgan bu albatta shariatga ham qarshi va ayniqsa afg'onistondagi an'analarga ham qarshi bo'lgan bir masaladir ayollar ovozi avrat deyilmaydi u satr hisoblanadi ayollarga gapirish zarurati tug'ilganda ularga ruxsat beriladi masalan u o'z fikrini bildirish uchun mahkamaga chiqib nutq aytishi zarurat demak bunday de bir holatda ayollarga suhbat qilishga ruxsat bor yoki oilalarda erkaklari bo'lmagan ayollar zarurat asosida savdo sotiq uchun bozorga chiqishi kerak ehtiyoj asosida suhbat qilishi mumkin chunki u buni ehtiyojlar asosida amalga oshiradi bunday holatda ayolga ruxsat berilgan demak vazir o'rinbosari bbc bilan suhbatda nafaqat ayollar masalasini ochiqladi ba'zi boshqa masalalarga ham to'xtab o'tdi shundaymi asosan mana bu yerga bizlar shu amri bil ma'ruf va nayaz munkarning kuchlari vo masalan ular borib odamlarni qamoqqa ola oladimi yo yo'qmi degan masalalaga kelganda ham vazir o'rinbosari yo'q bular tavsiya haddiga dedi lekin boshqa masalalar bu masalan suratlarga olish mobil telefonlardan foydalanib akslarni olish va ayniqsa ayollarning televizioaga chiqishlari xusida ham to'xtalib o'tdi va u yerda ham mana bunday bir izoh berdi surat haqida gap ketganda qonunda chizilgan rasmlar haqida gapiramiz bu yerda biz butlar va turli shakllar kabi rasmlarni chezishini nazarda tutganmiz bu harom ekanligiga shubha yo'q shuning uchun qonunda ham biz bunday chizmalarga ishora qilganmiz bu harom ekanligini va shariatda ruxsat yo'qligini hamma biladi va boshqa ehtiyojga qarab mobil telefon yoki kamera orqali olingan suratlarga mushkul yo'q unga ruxsat berilgan televizionda chiqib gapirish va dastur tarqatishga ham ruxsat bor bunday muammo yo'q ayol xabarnigorlar televizionlarga chiqib xabarlarni ham bemalol o'qishlari mumkin faqat ularga hijob va satr bilan chiqishlari tavsiya qilingan satr va hijobni nazarga olib xabarlarni o'qisa hech qanday muammo yo'q